Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, mana ishlarimiz yakunlanib qoldi. Mana stashkamizni oxirgi joylarini qo'yapmiz. Ustoz avval qo'ymang. Olyapsizmi, yaxshimisiz? Xudo xohlasa, mana obyektimiz bitib qoldi. Mana qizg'in ishlar yakunlandi mana. Bitta mana hozir ustozlar ishlayapti. Mana qo'ymanglar. Ey, olyapsizlarmi? Let's go. Mana shu binoni mana 2024 yil 22 oktyabr kuni boshlaganmiz. Xudo xohlasa, bugun mana 15 iyun 2025 yil. O'sha 6 oy, yana yaqin 7 oy mobaynida shu binoni quyib tugatdik, Xudo xohlasa. O, keyingi manzillar bilan sog' bo'linglar.